Mana o'rtoqlar, eshik romlarni ham oldiga keldik. Birinchi mana bu yerdagi eshiklarni ko'rib narxini so'raymiz. Aka, bu eshiklar qanchadan? 450 ga, 450. Mana bu eshiklar 450 ming ekan. Yonda kichaga? Yo'q, ochiq bir xil. Ikkalasi. Mana bular 380 ming. 380 ming. 550 ming. Unisi 550 ming, ha? 220 ming balasi. 220 ming balasi. 2 tabaqali 800 ming. 2 tabaqali 800 ming. Nargisichi? Nargizlar 400 ming yuqqasi. Yuqqasi 400 ming, ha? Bu romlar qanchadan, aka? 350 ming. 250 ming. 350 ming bunisi. Ha. Buna 250 ming maydasi. Bunisi 250 ming, ha? Agar sizga razmerini aytsa, pod razmer oynalarni qilib bersangiz qanchadan tushadi? Kvadrat metrimi yoki dona shu bo'lsa? Kubigami? Yo'q, donasiga. Donasiga, donasi qanchadan uni? Mana 350, 250. Buni sal kattaytirsachi, sal qo'shiladi. Katta bo'lsa shunaqa. Shunaqa. Bu laklanganlar qanchadan kechiklari? 350 ming, zamovka hammasi qo'yilgan. 350 ming-a bular. Mana o'rtoqlar bu zamoklargacha bor ekan. Oynalarchi aka? 270. 270? Oynalargacha bor ekan. Aka, manzil qayerda? Emso JB. Emso JB. Emso JB. Telefon raqamingizni aytasizmi? 91. Aha. 516. Aha. 1035. 1035, ha? Mayli aka, rahmat.